O'zbekiston mustaqil davlatlar hamdo'stligiga keng qamrovli dolzarb masalalar bo'yicha ochiq va ishonchli fikr almashish platformasi sifatida qaraydi. Mamlakatimiz tashkilotda qator yo'nalishlar bo'yicha o'z ishtirokini yangi sifat bosqichiga ko'tarishni rejalashtirgan. Mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar rahbarlari kengashining bu safargi Moskvada o'tgan norasmiy uchrashuvi ham tashkilot faoliyatini yanada takomillashtirish, a'zo davlatlar o'rtasidagi teng huquqli hamkorlikni kengaytirish va mintaqa tinchligiga xavf soluvchi har qanday tahdidlarga qarshi birgalikda kurashish kabi masalalarga e'tibor qaratilishi bilan ahamiyatlidir. Moskva shahrining Vnukovo xalqaro aeroportida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Rossiya Federatsiyasi hukumati a'zolari va Mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkiloti vakillari tomonidan kutib olindi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining norasmiy uchrashuvi Rossiya Federatsiyasi prezidentining qarorgohida o'tkazildi. Uchrashuvda dunyodagi geosiyosiy vaziyatdan kelib chiqib, birgalikda amalga oshiriladigan tadbirlar, tashkilot faoliyatiga doir masalalar bo'yicha davlat rahbarlari o'z fikr-mulohazalarini bayon etdilar. Dunyo muammolari ko'paymoqda. Jahonning o'tkir masalalariga yechim kerak. Aynan mana shunday uchrashuvlar bir davra atrofida ochiq yuz bilan ko'z-ko'zga tushib, har bir yo'nalish bo'yicha fikr almashish. Bu mamlakatlar xalqlari o'rtasidagi do'stlikning mustahkamlanishi, tinchlik, taraqqiyot uchun xizmat qiladi albatta. Uchrashuvda hamdo'stlik mamlakatlari o'rtasidagi o'zaro aloqalarning dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mana chorak asrdirki, tashkilotga a'zo davlat rahbarlari uchun dolzarb masalalar bo'yicha fikr almashishda ochiq muloqot maydoni vazifasini o'tab kelmoqda. Bu safargi Moskva uchrashuvi garchi norasmiy bo'lsa-da, avvalgi sammitlarga nisbatan qariyb 2 barobar ko'p yo'nalishlar, masalalar bo'yicha fikr almashildi. Bu bejizga emas. Bugun dunyoda tinchlikka, xavfsizlikka, osoyishtalikka tahdidlar ko'paymoqda. Moliyaviy iqtisodiy inqirozning ta'siri ortsa ortmoqdaki, kamayayotgani yo'q. Endi birgalikda harakatlar olib borish zarur. Ana shunda samaraga erishiladi. Farhod Mahmudov, Jahongir Umarov, Damir Rizayev, Rossiya Federatsiyasining Moskva shahridan.